Pepsi koladan keyin 1 yildan keyin chiqqan. Kola butun dünyada mashhur bo'lgan nima gap? Hozirgi prezident Donald Trump kola prezidentimi yoki Pepsi mi? Albatta Pepsi Sovet Ittifoqida yagona monopolist edi. Bu degani men ikkalasini ham ichmayman. Agar ichadigan bo'lsam ham 20-30 yilga to'lanadigan kredit pulini ham bir kunda to'lashga imkoniyati bor. Pepsi'ga murojaat qilgan, agarda shuncha pul bersang, men senga shu sirlarni sotaman degan. Pepsi bu narsaga shubha bilan qaragan va FBR'ga murojaat qilgan. Oq uyda prezidentni kabinetida maxsus knopka bor. 200 yildan beri bu knopka bosilgan paytda maxsus odam prezidentga suv olib kirardi. Gazli yoki gazsiz. Siz bilan 99 yildan keyin gaplashamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida faqatgina 2 ta asosiy gazli ichimliklar bor. Coca-Cola va Pepsi. Qolaversa, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidentlari ham Cola prezidentlari va Pepsi prezidentlari guruhlariga bo'linadi. Nima uchun aynan Cola Yevropa davlatlarida mashhur, Pepsi esa sobiq Sovet Ittifoqi va SNG davlatlarida? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New York markaziga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Pepsi va Cola haqidagi eng qiziqarli faktlarni bilib olamiz. Nima uchun aynan Cola kompaniyasi o'z mahsulotlarini Birinchi jahon urushida amerikalik soldatlarga bepul tarzda tarqatgan? Nima uchun Pepsi'ni aynan Sovet Ittifoqining rahbarlaridan biri shundoqqina turib reklama qilgan? Demak, ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Shu kunlarda amerikalik tadbirkor Donald Kendall 99 yoshda olamdan o'tdi. Bu insonni sobiq Sovet Ittifoqida juda ham yaxshi bilishardi va maktabda u to'g'risida biz ko'plab ma'lumotlarni bilib olishga harakat qilardik, chunki aynan sobiq Sovet Ittifoqiga bu inson 1959-yilda Pepsi'ni olib kirgan edi. U paytda Moskvada eng birinchi Amerika xalqaro vistavkasi tashkillashtirilgan edi. Va o'sha vistavkaga u paytdagi SSRning rahbari Nikita Sergeyevich Xrushchev tashrif buyurgan va Xrushchevning qo'liga Donald Kendall Pepsi'ni ushatib qo'yib, "Marhamat, bu napitkdan ichib ko'ring. Qanaqa o'zi ichimlik, sizga yoqadimi yoki yo'qmi?" deganda Xrushchev shunday ichib ko'rganda aytgan, "Yo'q, yoqmadi" degan. O'sha paytda Amerikadan yana bir mehmon tashrif buyurgandi. U paytda AQShning vitse-prezidenti va kelajakdagi AQShning prezidenti, qolaversa Sovet Ittifoqiga eng birinchi bo'lib kelgan AQSh prezidenti Nixon ham kelgan edi. Nixon va Xrushchev butun vistavkani ko'rishgan va Nixon butun Amerikani, demak, tarzini ko'rsatib berishga harakat qilgandi Xrushchevga. Masalan, u aytgan: "Mana marhamat, Mr. Xrushchev, qarang, mana bunaqa uylar bor. Mana bunaqa hovli uylar, hali biz tilda aytganda uchastkalar. Bunday hovli uchastka uchun har bir Amerika oilasi 14 ming dollar berish kerak. Qolgan pulni esa 20-30 yil davomida to'lab keladi. Bizda shunday yashaymiz" deganda Xrushchev aytgan, juda ham bir noqulay sistema ekan. Sovet Ittifoqining fuqarosi bemalol o'sha 14 ming dollarni shundoqqina chiqazadi, 20-30 yilga to'lanadigan kredit pulini ham bir kunda to'lashga imkoniyati bor" deganda Nixon hayron qilgan va Nixonni hamda Xrushchevni o'rtasida juda ko'p spor bo'lgan. Oxiri Xrushchev charchab aytganki Nixonga, "Siz bilan 99 yildan keyin gaplashamiz." O'sha paytda vaziyat o'zgarmagan holda aynan mana shunday tarzda hammasi bo'ladi Sovet Ittifoqida deganda Nixon ham o'sha paytning o'zidayoq Xrushchevga aytganki, "Bu degani o'sha paytda siz, demak, Sovet Ittifoqini rahbar bo'lasizmi? Bu degani o'sha paytda ham 99 yildan keyin ham Sovet Ittifoqida erkin saylovlar bo'lmaydi deganimi?" deb chaqib ketgan edi. O'zi Amerikada prezidentlar ham Cola prezidentlari va Pepsi prezidentlari toifasiga bo'linadi deb aytuvdim sizlarga videoni boshida. Masalan, Jon Kennedi, Dwight Eisenhowerlar aynan Coca-Cola'ni ichishadi. Shuning uchun ular Cola prezidentlari deb hisoblanadi. Lekin Richard Nixon aynan Pepsi prezidenti deb hisoblanadi. Chunki Pepsi kompaniyasi prezident Nixon o'z saylov oldi kampaniyasini tashkillashtirayotganda uning sponsorlaridan biri edi. Nixon Oq uyga kelganda Washington DC'da
Kova bilan bog'liq bo'lgan hamma avtomatlarni yo'q qildirib, musorga tashlatgan va hamma joyida aynan Pepsi'ni, demak, avtomatlarini o'rnatib chiqqan edi. O'zi Nixon bu shunaqa bir Amerikada shunaqa bir qiziqarli prezident bo'lganki, u Sovet ittifoqiga va qolaversa Xitoyga eng birinchi borgan prezident edi. O'sha paytda jon berishga sal qolgan Mao Zedunni borib ko'rib kelgan, qolaversa Sovet ittifoqi bilan yaxshi munosabatlar qurishga harakat qilgan va ancha o'zining hissasini qo'shgan. Aynan Pepsi Sovet ittifoqida mashhur bo'lishiga. Nimaga? Pepsi Cola'dan keyin 1 yildan keyin chiqqan. Cola butun dunyoda mashhur bo'lgan. Nimaga? Birinchi jahon urushida Coca-Cola Amerika Qo'shma Shtatlarining askarlariga o'z mahsulotlarini bepul tarqatgan. Nimaga? Chunki ular mana shu kolani olib Yevropa davlatlariga ketishgan va yevropaliklarga kolani ko'rsatishgan va butun Yevropada, qolaversa Yaponiyada aynan kolani ichardi. O'sha bozorga kola kirib kelgan, Pepsi esa qolib ketgan va harakat qilgan aynan kola kirmagan davlatlarga kirib borishgan va shu qatorda sobiq Sovet ittifoqiga. Mashhur rasm bo'lgan New York Times gazetasida o'sha paytdagi Sovet ittifoqining prezidenti, endi prezident deymiz, rahbar deymiz, Nikita Sergeyevich Xrushchev Pepsi'ni shunaqini ushlab turgan rasmi. Aynan o'sha rasmdan keyin butun Sovet ittifoqining barcha respublikalarida Pepsi mashhur bo'lib ketgan. 1974-yilda Pepsi'ning zavodi Sovet ittifoqida qurilgan va kichkinagina shishalarda ushbu Pepsi chiqqan u paytda juda qimmat edi va defitsit edi. 1985-yilgacha Pepsi Sovet ittifoqida yagona monopolist edi. Keyin esa 1985-yildan keyin bilamizki, Sovet ittifoqida yangi bir rahbar bo'lgan, ya'ni bu rahbarning ismlari Mikhail Sergeyevich Gorbachev, u butun monopolizatsiyani yo'q qilib yuborgan, hamma narsa ruxsat, tadbirkorlikka ruxsat deganda Coca-Cola ham 1985-yildan keyin Sovet ittifoqini hududiga kirib borgan. Hozirda ko'plab Sovet ittifoqining sobiq davlatlarida ham Cola, ham Pepsi bor. Hammada har xil aytgancha. Hurmatli obunachilar, sizlarga ko'proq nima yoqadi? Cola'mi yoki Pepsi'mi? Iltimos, javobingizni ushbu videoning tagida kommentariy tarzida men kutib qolaman. Agarda o'zimga oladigan bo'lsa, menga masalan, agarda shakar nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, har bir insonga bunda napitkadan ichayotgan paytda necha foiz shakar borligini ko'rish kerak. Agarda shakar darajasi 7 dan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, demak, organizm uchun bu juda katta zarar. Hozir mana ko'ramiz. Kolani shakari 39 ekan. Kechirasizlar, ha, 39. Pepsi'niki 41. Bu degani men ikkalasini ham ichmayman. Agar ichadigan bo'lsam ham aynan zero, ya'ni shakarsiz bo'lgan variantni ichishga harakat qilaman. Demak, nima bo'lgan taqdirda ham Amerika Qo'shma Shtatlarida ushbu ikkita demak, ichimlik, gazli ichimlik nihoyatda mashhur va bir-biriga juda ham katta konkurent deb hisoblanadi. Bilasizlar, agar yangiliklarni o'qigan bo'lsangizlar, adashmasam 2005-yillarda shunaqa bir holat bo'lganki, Pepsi kompaniyasi xodimi Cola kompaniyasini, demak, bir xodimlardan biridan sirlarini juda katta pul evasiga sotib olmoqchi bo'lgan edi. Chunki Cola'ni xodimi Pepsi'ga murojaat qilgan, agarda shuncha pul bersang, men senga shu sirlarni sotaman degan. Pepsi bu narsaga shubha bilan qaragan va FBRga murojaat qilgan. Pul berilayotgan paytda Cola'ni xodimi qo'lga tushgan edi. Demak, bular hamisha bir-biriga konkurent, lekin har safar bularni ikkalasi ham reklamasi, ham marketingi nihoyatda chuqur va qiziqarli. Men uchun bu ikkala kompaniya juda ham aynan hali xalqaro mahsulot sifatida nihoyatda qiziqarli javoblarni sizlardan kutib qolaman. Aynan Cola yoki Fanta'ni kommentariy tarzida va ushbu video agarda sizlarga yoqqan bo'lsa, hurmatli do'stlar, bitta like sizlardan urg'ib ketadi degan umiddaman. Eng oxirgi masala. Hozirgi prezident Donald Trump Cola prezidentimi yoki Pepsi'mi? Albatta, Cola prezidenti. Oq uyda prezidentni kabinetida maxsus knopka bor. 200 yildan beri bu knopka bosilgan paytda maxsus odam prezidentga suv olib kirardi, gazli yoki gazsiz. Bu qoidani Trump o'zgartirdi va bu odam suv emas, balki Cola olib kiradi prezidentning huzuriga. Aytishariga qaraganda, Donald Trump har kuni bunday
demek bankalarda raporası 10 tasını içerken bu nihayette Coca-Cola ne aşkardı fakat şekersiz variantını yani diyet Coca-Cola'nı içişke hareket kıladım. Bana şundan. Şimdi bizde saylov yakınlaşmakta. Yakında bana şöyle bir kızıqarlı debatlar oldu. Eğer de Biden ile Trump'ın debatlarını kurgan bu seyredim. Ben geçeceğim yoktu. Eksilde bu ise Biden Trump'a karab Will you shut up, man? Deyip oracat kıldı. Yani cahini yap degen tercümede. Şimdi bu Amerika, bu yerde hakkı demokratiya. Çünkü eğer de bütün debatlarını kurgan bu seyredir, vaziyet ham şunge taqqaza kılıp durgan edi. Demek hozirda saylov oldi kampaniyasi bu yerda Amerikada bo'lyapti va agarda Donald Trump yutsa, demak Coca-Cola yutdi degani. Agarda Biden yutsa, biz uni bilmaymiz. Biden ko'proq Coca-Cola'ni ichadimi yoki Pepsi'ni? Agarda Biden g'olib bo'lsa, o'shandagina bilib olamiz. Kelishdingmi? Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarda o'rgilib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Kanalımızga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak hozirning o'zida ushbu videoning tagida qizil tugmachani bosib qo'yishingizni iltimos qilaman. Ushbu tugmachani ustida yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe o'sha shundoqini bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim Mr. Otabek TV kanalida va New Yorkda Coca-Cola va Pepsi kompaniyalari bilan birgalikda. Ko'rishganda, ko'rishguncha.